Nimaga isitgich batareyalari derazaning ostiga o'rnatiladi? Buning asosiy sabablaridan biri derazadan kiradigan havo oqimi batareyalardan chiqadigan issiqlik bilan qo'shilib, butun xona bo'ylab issiq havo tarqaladi. Natijada xona tez isiydi. Issiqlikni xona bo'ylab tez tarqalishi uchun havo oqimi juda zarur. Nimaga ruslar avvallari qish vaqtlarida aroq va spirt bilan isinishgan? Ular ichadigan bu spirtli ichimlik boshqalardan tubdan farq qilib, qadimgi slavyan ichimligi, suv asal va ziravorlardan tayyorlangan. U shamollashga qarshi va isitish xususiyatiga ega. Bu ichimlik Rossiyada eng mashhur qishki ichimlik bo'lgan.